Bu videoni hamma Nexus 3 haydaydigan tanishchilarga tez jo'natib qo'yinglar. Nexus 3 ga bari bombasi chiqdi. Videoni до конца ko'rsanglar, shu bardan uchtasini sizlarga подарка yuboraman. Malibu 2 barri yangicha varianti bo'ladi. Mashinaga borib, беспределка shundoq tushib ketadi. Hamma narsasi bor. Беспроводной зарядка, uchtalik knopkasi, Premier Scores, Diamond Aqua printlari akalar. Narxi ham вообще arzonda. Bor yo'g'i 69 dollar, akalar. Shu barri uchtasini sizlarga подарка qilib yuboramiz. Yuta olish uchun mana shu videoga shundoq like bosib qo'yasiz. Kommentariyada qancha ko'p bir raqamini qoldirsanglar, yuta olishinglar oson bo'ladi. Oldingi barlarda juda ham ko'p переделка lar qilinardi, hattoki сиденье ham surilardi va bu narsa klientlarga umuman yoqmas edi. Bu barimizda bo'lsa unaqa muammo umuman yo'q. Даже зазор lari ham ideal keladi. Сиденье ham oldinga orqaga bemalol yuraveradi. Usta akalarimiz ham maza qilib установка qilib yurishadi. Bar sizlarga qiziq bo'lgan bo'lsa, pastda nomerlar qoldirganmiz. Moshinalarga birinchi bo'lib taqmoqchi bo'lsanglar, mana shu uchalasi sizlarniki-yu, kommentda bir raqamini qoldirsanglar bo'ldi.